Buncha sovuq. Kiyimlarim kiyib olay. Ay, boyakadan xabar olib kelaylikchi. Voy, yo'llarini zo'r qilib qo'yibdi-yu. Boyaka. Ha? Qandaysiz? Yaxshi. Yo'q, men olmoslarni qarang. Deyma. Tang. Ey, boyaka. Shu pul berib turing qarzga. Tura qolay. Berib tur, mana uni pichi. Bitta olay. Tuzukroq ovqatim yo'q, urmang. Meni ham o'z ovqat oltin. Boshqa ovqat yo'q o'z. Men qarab pechkada ovqat pishirib bo'lmaydi. Urma. Borma, daraxt chopib kelgin. Pul berasanmi? Okey, pul. Avval daraxt chopib ber. Okey. Qani? Ha, tashladimmi? Qani yo'q menda. Mana bor ekan. Короче, uxladingiz bo'ldiga. Nega? Mayli, chopib beraman, o'zingiz olding. Boyaka. Boyaka, mana shu daraxt bo'ldi, boshqa yo'q ekan. Mana. Mana bo'ldiz. Sen bular. Ye. Uncha ko'p Bo'ladi. aniq bo'ladimi? Bo'ladi. Aniqmi? Shu daraxtni bering. Ikkitagina. Tez bering. Boyaka. Boyaka. Ha, bo'yib beraman sizga. Mana sandig'ingizga yarmini qo'yib qo'ydim. Qarang. Rahmat. Ha. Boyaka, mayli. Ikki kun qo'shib 9. Sizga ikkita deganing-ku. 7 tasini olib ketib qolsan-ku. qaysi? 7 tasini olib ketib qolsan, kichikroq. 6 tasini olib ketdim. 13 ta. Ha. Qo'yibman, qarang. Mana. Bo'ldi. Menda 3 tagina. Menga aytgancha, ekib qo'y, sovuq bo'ladi. Ekib qo'ying. Bor o'zing. Ekib qo'ying. Eksak sovuq bo'ladi. Ekib qo'y. Urmang. Nima metr ko'payib ketdi, ekib tashlang. Do'stlar, endi meni ko'p pul bor. Bu ekan lo'q qildik biz. Hozir versakda shuncha narsa yasaymiz. Mana yasasi bo'ladimi? Oltin olmaysa bular. Oltin olmaysa bo'lar ekan do'stlar. Biz endi boymiz biz ham. Kambag'alman. Men kerak emas, kambag'alman. Mana shuda. Nima deysiz? Qachiq. Nega? Qachiq debman. Nega? Qachiq. Nega deyapman? Shunga. Hozir tapta mana shu yerda kutib tur.
Endi do'stlar bor, biza boyagani o'ldirib pullarini hammasini olib qo'yishimizga harakat qilishimiz kerak. Tushuninglarmi do'stlar? Tushunyapsizlarmi? Boyagani hamma narsasini olib qo'yishimizga harakat qilishimiz kerak. Bitta nima qilasan? Shoh. Hech narsa. Nima qilay? Narxlarni yo'q. Kel. Qo'lda yo'q qilib. Hozir to'xtab ketmam kerak. Kechirasiz, o'lib ketdim. Yoqqa yurav. Hozir eshikni yopib qo'yish shamol kiradi. Okey. Al. Mashlar hamma mashudek. Ichidan nima chiqsaki sizga beraman, a? Yo'q, ikki qo'yasan ekan. Hammasini qil. Meni oldimdagi o'tlarni yo'qib tashlaman. Katta-kattalarni faqat. Do'stlar, eshityapsizlarmi? Do'stlar, bu yerga eshitmayapti bizda endi. Bizda boyagan o'ldirib tashlash. Shuning uchun bizga oltin kerak hozircha. Chunki oltindan biz hozir sehrlangan oltin olmay yasashimiz mumkin. Nima bo'ldi? Qo'lim og'rib qoldi. Nimaga? Tepaga. Sakrayverib, boshim urdi. Yosh bolamisiz siz? Tepaga sakrang. Sandiq yopilmayapti. Yeman kerak emas. Voy aka, men tushgan narsalar qilib oldim. Voy aka, oltin bera olmaysizmi? Iye. Kerak bo'lib qoldi. Bera olmaysizmi? Yo'q. Mayli, lekin qarang. Qani meni sakraychi. Qo'lga chiqoq. Nima deyapman senga? Jahlim chiqsa yomon bo'ladi. Sen jahling. Men endi boyayman endi men. Chunki meni ham saslaqalarim. Berdiz-ku. Shular yasab olish kerak menga. Mayli. Qo'lga chiqoq. Nima qilyapsiz? O'tiribman. Ha? Uxlayman endi. Ha, bo'pti. Yaxshi yotib turing. Bo'ldi, endi biz eshitmayapti bu aka. Endi bitta ozgina oltinni olib ketib qolamiz. Voy. Oltin kimdir sindiryapti. Kimdir? Shuni yo'q. Bo'ldi. Tomni. Oy, nima qilyapsan, chiqoq? Oy. Kim? Sen-da o'ng qarab piramidaga o'xshaydi. Nima qilishingga? Qo'l. Yaxshi yotib turing dedim men sizga. Uxlang. Sizga hech kim tur degani yo'q. To'xta, menga ovqat kerak, picha ovqat yeb olay. Menga oltin kerak. Yaxshi yotib turing. Uxlang. Oy, do'st. Olmuş nima qilyapsan?
orqaga ketyapti. Kitoblar ko'rinib qolibdimi? Yopib qo'ymashibdi. Boy aka olmoslari haligi oltinlari chirib ketibdi. Shunga yo'q bo'lib ketgan bo'lsa kerak. Men uyimda Shunga yotibman bu yerdan beri. Charchadim men. Sen hatta kuyib qoldim. Ha, yaxshi. Vaqt yurdik. Ana u badan tarbiya qilyapsan. Boy aka. Yaxkingda. Boy aka. Menga ovqat bering. Ovqat yo'q ekan menda. Nima uryapsan? Voy, urma. Voy, urma. Ha. Yo. Ha, hammasi meniki endi. Ha, hammasi. Hammasi meniki. Yo'qol, sen kimsan sen? Seni tanimayman men. Yo'qol nariga. Boy aka o'lib ketding siz. Nima deysan? Nima deysiz? Qoching siz qaxtasiz. Meniki bo'lar endi. Qochil. Voy, uxlatma. Ey, yordam, uxlatyapti. Voy, yordam. O'lib ketsin. Boy aka o'lib ketsin. Boy emassan sen endi, kambag'alsan sen. Men shunaqaman. Ha. To'xta, qaki. Mana uylaringga o't qo'yib tashlayman. Mana yonib ket, o'lib ket hamma joyda. Yomg'irda yonmaydi. Ichcha, ma. Sen yo'qol sen. Men boy aka bilan shug'ullanyapman. Yo'qol. Yonib ket hamma joyi. Yonib ket hamma joying yonib ket. O'lib ket. Ha. Yordam beringlar. Ha. Endi bolalar. Yordam. Voy, Bolalar. Bu bo'lmish bala. Bolalar endi biz boymiz endi biz, kambag'al emas, boymiz. Do'stlar endi biz boymiz, biz ham shuna mazza qilib yashaymiz endi. Bundan qaranglar mana narsalarni ko'pini, voy, ko'pini qaranglar. Hozir boy ekani uyini ham buzib yuboramiz hozir. Men uxladim. Turga qolgaring sizlar mana. Tezroq boramiz boy ekani uyini olga. Keyin buzib tashlaymiz. Xo'sh boy aka nima bo'lyapti? Choq. Bo'ldi. Taslimisiz? Ha. Endi siz nima bo'lasiz? Menga ovqat deng ozgina bo'lsa ham. Sandiqqa solib qo'yaman men. Mana ikkita ovqat. Eng o'shani sizga bo'ladimi? Mana yeng. Endi uxlang mayt yotdi. Yotding maytga. Yoting deyapman. Nima bilan yotib oldingiz? Turing. Normal yotsangiz. Yotyapsiz. Hammaga xayr do'stlar. Ya'ni shunday videolar ko'p chiqishi uchun kanalga obuna bo'ling va videoga like bosinglar. To'g'rimi? To'g'ri. Kanalga like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Bizlar bilan boy va kambag'al. Bu video Clear Nomeradning kanaliga qo'yiladi. Mana boy ekanning kanaliga qo'yilmaydi. Hammaga xayr.